Cybertron, life existed, but not life as we know it today. Intelligent robots that think and feel inhabited the cities. They were called Autobots and Decepticons. But the brutal Assalomu alaykum. Decepticons were driven by a single goal: total domination. They set out to destroy the peace-loving Autobots, and the war between the forces of good and evil Bilan xullas raged across Cybertron. Salom, bugungi videoda biz Minecraftda transformerlar bo'lib ko'ramiz. Ya da chiqilaman. Mana video boshlandi. Yo'q, boshlandi, boshlanyapti menimcha. Assalomu alaykum, birodarlar. Men har doimgidek legenda. For me, Cybertron is mine. It will always be mine. Chiqilaman, mikrofonga jomon eshitilyapti. Even if you take me out, the Autobots are strong, and Where are your Autobots now? Hmm? There is no one here that can save you or your spark. Yagli. Accept your Eagle defeat, Minecraft, as Eagle, Eagle, well as Eagle, the Eagle. demise Egasini of the Autobots qotildi. and that puny planet they call Eagle Earth. Never. Minecraft. Take my spark then. Old friend, Tashqi bozor I yutlab remember the beramiz. Megatron you once were. What happened to you? Any last words, Prime? Now, Bumblebee! Autobots, engage! What? No! Prime's my trophy! This was our fight! Degan ko'ryapsanmi? O'ynamaymiz ha. Men reklama ajal chotda. Men Bumblebee bo'ldim. Ikkita Bumblebee, ikkita qo'ya. Qo'limizda chaqmoqcha qilib. You're pathetic, Prime. Nima deysiz? Even as the Energon Ha, sen drains ekansan, from your jo'jalar body, qo'limda ekan. your feelings for those humans have made Aytib o'tadi. Bosib tur, ekranga bosib tur. Buvang kishi, buvang, buvang hammadan zo'r. Ha, shu daraja qiyiq bo'lamanmi? The Autobots will fight on. Their bravery Voy, and men umuman courage are ketyapti, unmatched. ketyapti. Hop, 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 hop. Mendagi bor vaziyatdan foydalanib, menga obuna bo'lib qo'ying deyman. Короче, Eagle Minecraft kanali zo'r, har kim qiziqarli videolar chiqarib bo'ladi. Har kim qiziqarli videolar chiqarib boradi. Agar siz obuna bo'lsangiz, hop. Kanal anchadan beri video chiqmadi. This fight is not Bunga o'ziga sabablar bor. Chunki bizning vaqtimiz yo'q, o'qish deydi-ku. Bumblebee, take me home. Friend, the fight is over. For now. Hop, xo'sh, hozir men sizga ajoyib ip savol beraman. Kommentariyaga javobingizni yozib qo'yishingiz mumkin. Hop, siz Minecraftni qaysi bloger orqali o'ynashni boshlagansiz? Yoki shunchaki o'zingiz Minecraft haqida ancha oldin bilgansizmi? Kommentariyaga shu haqida yozib qoldiring. Yo'q, kirib boravering. O'zda. Bitta katta olib chiqsa. Kichik jo'q. Baylaylik. Baylaylik. Ya, qani? Hop, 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 ketdik, ketdik. Baylaylik. Atrof muhitga men bu o'yinni ancha oldin o'ynaganman va barchasini bilaman deydi-ku. Shunchaki men hozir yana jichcha menga nasihat qoldiryapti. Optimus Prime menga barcha boyliklarni qoldiryapti, короче. But will hopefully be good as new soon. Haqiqiy We've received new information about what the Decepticons are doing. Mis emas, Cup's got all imki. the details. He's standing over by our mission control computer, Teletran 1. Yegindi emas, yegindi. Ketpoq. Ketpoq. Xo'p, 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 xo'p. Sen nima qilyapsan? Короче, buvang orqasidan ergash. Sariq chiziqchaga tur va Bumblebee Optimus Prime doryapti. Ah, there you are. aylanishni Got a pretty big bilmayman-da. taste of excitement there, huh? Yeah, I remember fighting alongside Ey, men the big jinkam boss olib ketdim. back in the Bittani day. 12 ta bo'lib Good tortishmay. times. Voy, Good o'lay. times. Better not go off into a story now, though. We've got work to do. Xo'p, mana shu video. You can select what mission you want to do here on Teletran 1. As we get more info on the Decepticons, more missions are added. Rahmatjon nima jirasin Each kursdami? mission's got objectives, you see. Video 10 Right ming now, we got only one mission. Aytmay But I qo'yadi. got faith in you. Ha, You got this. Just select the mission whenever Короче, you're ready. ko'rinib. O'tir, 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 o'ynayman. Qara, endi o'zing xohlagan anaqa aylan, ishtaga jiz yoki qizchaga. Sen qaysi bilan aylanasan? Men Bumblebee bo'lib qolaman. Tanla. Qayerga? Muhammad oldi bor, qaysini tanlasang. Ey, o'ylay, manaqa bir o'ylamsa, orqaga. Orqa, orqa. Ha, mana tanlasang bular. Bittasi qaysini tanlasang, ana shuni oldi borib tur. Gaz bo'laman. Bu aylanadi. Bor, tugmani bos. Bo'laman, katta bo'lib ketdim. Katta bittasan. Hey, yan qo'lsa ko'rsatdi. Xo'ja ota kichik turibdi. Ha, ko'p tizaymiz, ko'p короче. Men faqat ko'pda tualetdan joygacha o'ynaganman. Bu ham bilmayman. O'ylab 5 minutdan beri o'ynayapmiz. 5 minut, minut, minut. Kattang kallangga chirtaman hozir. Qitishma qilmay o'ynasizlar endi. Kallangga nari ana tog'taga urib jorilg'a esgan bo'lsang. Yagli berlara bir tit tit qo'yacağım. Chotam buni chot boshqatdan bir ovoz berib chiqamanmi deymanda. Yoki boshqatdan. Ey, kim boshqatdan oladi ovoz berib? Bir javorga to'xtarim esgan bo'lsa. Voy, agar muncha kirgizish qiyin, ey, internetni o'g'irlab ketibdi. Qo'y. Och. Kirgizmayapti horimtoylar. Nahotki, nahotki. Maydasana. Ovoz chiqsa chiqyapti. Ey, jim o'tiringlar-da, ey. Video olyapman-da. Video olayotgan mana shunaqa bo'lib. Rahmatjon tavba. Ha, kirdi, kirdi, ey. Nima chaqmoq nima bu? Shu biza Complete the mission objectives. An extraction craft will pick you up when the mission is successful. O, tabibim ketdi, endi o'tiraman. Ketdi, ketdi. Qizil nuqtacha bo'ylab yur. Shunchaki buvangga ishon dedi-ku. Qodir Talib ko'rasan? O'lay, o'lay. Ey, mana bunaqa, bunaqa tepada qizil strelkaga chaqirib qo'y. Ana shu tog'ni ko'rasan? E, nima menga lazer otmayapsiz? Nima men lazer otolmayapman, короче. Hay, o'lay. Qayerdasan? Men lazer otolmayapman. Qayerdasan? A, qizil anoj bo'yicha bor, sakrab, sakrab. Jo'la sakrashlar chiqadi. Nahotki topib kelish shunchalar qiyin bo'lsa? Ey, yoki buni bo'yicha bor. Aylan shu bo'yicha. Ko'rdingmi? Ko'rdingmi? Ketib qolyapti. Tog'asanda. Men chiqib kelmayapman. Ha, o'zim orqaga boraman. Bu yoqqa kel, bu yoqqa, bu yoqqa. Qayerdasan? Ne ko'rdim bo'ldi. Chiq, kel. Hey, video olayotgan shunaqa narsalar qo'zg'almay tursin. Voy, u nima bo'lib. Voy, ey. Shu. Chirdik, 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 topamiz. Короче, bizga ko'p olishimiz kerak. Qoramtoy kim edi? Yetti. Vay. Voy, vazirlamasam jib qo'y. Ot sinami qo'yadi. Faqat men kurashaveramanmi axir bu hayotda. Ketdi, ketdi, ketdi. Ey, jo'q dushmanga otib nima qilasan? Qor, sakrab, sakrab o'tirasan va bitta jamolab olasan. Ko'ryapsanmi? Epik sahna, epik sahna. Voy, mana shunaqa o'xshab moshchaga aylanib olish bilmayapmiz-da. Hatto qandaydir komediya askar bu muvaffaq davlatinglar yozib ketingizlar. Sen birortasini o'ldiryapsanmi? Молодцы, ketdi, ketdi. Hop, hop, hop. Ey, videoda boshqa blogerlarni aytma. Короче, ularga bo'lgan hurmatsizlik bo'ladi, tushundingmi? Qaytaraman, qaytaraman. Hozir Voy gullar. Nima arabani? Hech kim bilan arqon ketish iloji bormi? Dushmaning bilan kuch bilan taqdirdan ko'ra bir hammasini yo'q qil degan bitta shunga o'xshaydi. Negr qo'zivoy. Negr, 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 negr. Yeppi. Diğer Hop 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 hop. Bizni kanalga obuna bo'ling. Bizning maqsad 1000 ta bo'lish. Eng katta maqsadimiz 50 millionta bo'lish. Maqsadlar ko'p. Buning uchun qancha harakat qilish kerak? Harakat, harakatda barakat deydi-ku. Xo'p, birga video olamiz. Kommentariy kim Minecraft o'ynasa yozsin. Birgalikda Minecraft o'ynaymiz. Xo'p, faqat telefon versiya uchun. Bizda shuncha papoq bo'lasan, papoq. Men o'zimda men asosiy dushmanni yo'q qilyapman. Nima, короче. Jonim toshayotgan, короче, lekin ulgurdim. Ketdi, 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 ketdi. To'g'riga qarab yur, shunchaki menga ishon. Hammasi sani qo'lingda, hech bilmaysan. Xo'sh, ot, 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 qoramtoy. Ye, men shunaqa qobiliyatim, nima? Ye. Men sirli qobiliyatimni ochdim, короче. Ne, hamma tegma, ikkita tegma, maktab boshiga. O, mashina aylanish bilgan. Qanday? Dedi-ki. Qanday ekan? Aytish pulli, aytish pulli, короче, aytish pulli, aytish pulli. O'tirish bilan turishni birga bosdi. O'tirish bilan turishni birga bosdi. Bo'ldimi? Buon gini, короче, buon gini, gini. Gini, gimas, gini deydi-ku. Nima pushti chiqaryapti deydi. Men ko'zimcha. Yoki oq deydi-ku. Ke tezroq, o'lay. O'tirishdan bosib chiqarib qo'y. Ye, men ham bir marta aylangan ekanman sizga. Yo, birinchi sakrab o'tish kerak. Sakraymiz, o'tiramiz. Yo, o'tirib keyin sakrab ketamiz. O'tiramiz, sakramiz. Ikkalasini birdan bosib turamiz. Ikkalasi birga bosib tur. Forsaj, forsaj, forsaj. Naxu Lamborghini men qo'yag'i mashin. Keyin men bu yerda qiynalib ketaman dushman. Sizga qizil chiziqcha bo'ylab ke, qizil strelka kirakchi. Oy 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 oy, negr, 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 negr. O'tirish bosma. Men ko'p dollar qildim, men ko'p olaman, men qahramonga aylanaman. Nihoyat do'stlarimga kim qiziqadi desa, bemalol Eagle Minecraft deyishingiz mumkin. Yo'q, meni o'ldirish taxir. Lekin men tirikman, chunki Eagle Minecraftman. Men o'zim marradanman. Aynan what observe tekin narsaga. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Endi pastga portalga kiramiz. Yehey. Voy, ko'p bo'ldi. Ket qo'rqoq qo'ytam. Qo'yt, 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 urish. BTC nima? Sajishni qarabsa, BTC kim nima deyiladi sizga? Hechlik rahm qo'rqoq, hechlik rahm qo'rqoq dengizi dedik. Aymasini o'ldir. Kommentariyga nima deyapsiz bilasiz. Hechlik neganda lol. Bo'ldi, короче, bitir. Bizga meditsinani ko'rsataman. Wow, voy, ey. Yursa, ona tuya. Blast it all! Pride must descend, staring down the barrel of my blaster! Close does not help me conquer the universe, you fool! We will succeed next time! I cannot let the Autobots continue to get in my way. Well, no matter. Soon I will have the ultimate mining rig to strip Earth of its resources. Shockwave, how is the progress going? Qara ekan, qara, yoqlatachabdi o'tirib. Ha, tuzuk bo'lsin, tuzuk bo'lsin. Anaku. Video bu gider. Aka. O'tiraymi, yelkalam og'rib ketdi. Voh. Before we can restore Cybertron to its former glory, with me at the helm. Nimaga ham chopon kiyib ey, voh. Is this another one of your ultimately doomed plans, Starscream? Or do you actually have a good idea for once? What? We lure the Autobots into a Yelkalamas pizis ekan lekin. Bu iltimos, piz, piz. Qanday unaqa yasa qo'yaman. Much. And then, when they come to defend their squishy humans, Brian. we take them all out! And how does this benefit us now? Prime is that way! The Autobots are without strong leadership! The perfect opportunity to strike! Starscream, you fool. Merely reducing Hey, their what's numbers in such a ramshackle way won't bring us closer to our goal. O ani texnologiya. Voy, o'lay, garang. Oh? If we send a large enough force to an Earth Eng city, optimal. the Autobots Azzi, birda. Qara, videoni buzyapsan. an excellent opportunity for testing. Brilliant, Shockwave. Yes. Voh, garang. With the Autobots focused on the battle, we can continue our work in secret. Perhaps if they see the destruction of one of their precious Earth cities, they'll come to us, begging for mercy. Yeah! This is my plan all along! Since you insist this was your plan, Starscream, Zik emas, you pizdischa can be the короче. one to oversee it. Короче, I'll blast them all! Yerlarni BMW legenda. yerlarni bu yoqqa jo'namiz.